Yana полное разочарование desam-de. Xo'sh, hammaga salom. Sizlar bilan Kamila Maqsudiy azizlarim va yana очередной nougat atir zakaz qildim. Lekin bu gal atir ko'plar maqtagan atir. Hatto hamma atir ko'plar maqtaydi. Ishqilib bilasizlarmi, yoqib qoldi. Nougat zakaz qilib, keyin u atirni eshitishga va какие-то новые эмоции переживать. Поэтому давайте birga ochamiz и посмотрим, какой он. Kim haqida ketyapti? Yey, Quentin Bish. Umuman o'zi upakovkasini qarang. Вот oddiy дешевый kartonkalar bo'ladi-yu, o'shalarni bir nechtasini taxlaganda va flakonni formasini kesib, o'sha yoqqa просто joylashtirib qo'ygan. Вот он тот самый знаменитый Quentin Bish. Agar parfyumeriya dunyosiga qiziqadigan bo'lsangiz, bilasiz, знаменитый, один из самых крутых парфюмеров. Hozir ochib oling. Axira korobkani ochdim va aytganimdek, просто вот kartonka formasini kesib olgan и atir o'zi. Fujerni 2020-yilda chiqargan Quentin Bish Essential Parfum uchun. O'ta Essential Parfum uchun har xil parfymerlar o'zini atirini chiqargan, lekin mana Boy Imperial от Quentin Bish прям бьет все рекорды o'shandan beri. Это такой fujerni atirlardan biri deb hisoblanadi. Насколько он Men kutyapman shu atir o'zgararmikin deb, chunki asosan atirlarni har xil notalari sekin-sekin paydo bo'ladi. Lekin haligacha bitta notada ushlab turibdi. Яркий древесный aromat va o'zi bu atir unisex deb hisoblanadi. Men lekin ko'proq buni murskoy deb aytardim, to'g'risini aytsam. Bu atirni, no, он super стойкий, juda ham яркий и супер шлифовый. Qayerdadir orasida такой красивый, мягкий тон chiqib kelyapti. Bilmayman nima bu. Амбра tushunolmayapman. Что-то такое вот зеленый какой-то аромат bor. Свежесть, яркость borda, какая-то мягкая notasi bor. Но tushunmayapman nimaligini. Но bilasizlarmi, men shaxsan o'zim bilaman shunaqa ayollarni, которые любят aynan murskoy atiri taqib yurishni yaxshi ko'radigan ayollar bor. Menimcha ko'proq ularga shunaqa to'g'ri kelsa kerak. Men esa buni 1-2 marta taqib ko'raman. Agar do'stlashsam do'stlashdim, do'stlashmasam erimga sovg'a bo'ladi. Va niyat qilaman, video sizlarga qiziqarli bo'ldi. Like, kommentariy esingizdan chiqmasin.